Seyit. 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 Yes? İşteman. We just received a call from Moynak. Senge Moynak'tan kılıçtı. A call? Kayırdan. From Moynak. Moynak'tan. Your grandpa passed away. Babay vafat etti. Çukur kaybıda mı? Loy deyiladi. İkincisi hoş. Moy bo'ladi. Ana, hoş üçüncüsü bolam. Endi choy bo'ladi. Ana endi maza qilib ichamiz. Taksi, taksi. Taksi. Taksi, kimge taksi gerek? Taksi. Opa, taksi, Moynak, Moynak. Opa, taksi gerek mi? Gelin, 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 dört gün. Kimge taksi? Taksi gerek mi o kaynak? Opa, git. Ake, erken cazı gibi bak. Şaşmayalım. Bu kişi benim cazım yok şimdi. Torunuşudan bilemem. Gittik mi ağa? Ana maşine. Yap yangi kishnab turibdi. Bir yarim soatda yetib olamiz. Darvoza istaygacha olib borib qo'yaman. Yuring, yuring, ketdik. Unday emas-da Murod aka, shu suxma qoshiq bo'lishingiz qolmadi-ya? Har doim shunday. Kelish turganda ishni buzasiz. Qayerga qilganida sizlarga ham chiqib qoladi. Taksi bor aka, taksi. Opa, joy taksi kerakmi? Oldin pulini kelishaylik. Xo'jayligi odam boshiga turib qo'yadi. Agar 4 ta odamni pulini to'laydigan bo'lsangiz, bir o'zingiz olib ketaveraman. Kelishdingmi? Og'a, men Moynoqqa borishim kerak, xo'jaylik emas. Moynoqqa? Arzon garov. Voy Jalol. Ha, mana ol mijozingni, Moynoqqa borar ekan. Aytdim ko'z sizga. Suqma qoshiq bo'lganingiz bilan ishingiz bitmaydi. Birovni rizqini birov yeya olmaydi. Bo'pti, bo'pti. Birovingiz ketaverasizmi yo odam olaymi? Yo'q, bir o'zim ketaman. Nima desangiz shu. Faqat odam oladigan bo'lsak Moynoq stankasiga kirib o'tishimiz kerak. Keragi yo'q. Tezroq yetib bor. Bo'ldi, bo'ldi. Og'ayni. 4 kishiga ham o'zingiz to'layverasiz-da. Gelişdik mi? Yaxşı. Tez rakit eylik. Boldu, boldu. Oğaynı bana biz sayıyor. Oturayım. Uçup bora. Hop, bora bak.
Ertak o'qiyapsanmi? Menga ham o'qib ber. Bu ingliz tili darsligi. O'qiganim bilan tushunmaysan. Mayli. Nima? Sen ingliz tilini bilasanmi? Ha, sal-pal bilaman. Aldamayapsanmi? Oyim ingliz tili o'qituvchisi-ku. Shunga uyda o'rgatyaptilar. Ola. O'zim senga ertak o'qib beraman. Yo'q. Yaxshisi men charimni o'ynayman. Seyit, tirik misin? Tirikman şekilli. Mana sharing. Mahkam ushla, yana uchirib yuborma. Rahmat. Seyit, kaçan kaytip gelesen. Men üç günde kaytaman. Bo'pti, ko'rishguncha. Ana Murod aka, sizni xo'jayilik deb o'yladi shekilli. O'z ishini qil. Sizda qaporum kiyganini ko'rsa xo'jayiligi deb mijoz qilib oladi. Moskvadan keldingizmi? Rossiyada ishlaysizmi? Moskva orqali uchdim. Misrdan kelyapman. Misrdan? Oho, tukan tagidan kelyapsiz ekanda. O'sha yoqda ishlaysizmi? Ha. Qoraqalpoqlarning bormagan joyi qolmadi bo'lsa. Agar oyga ham chiqqan bo'lsa ajab emas. Ha? Necha yildan beri ishlaysiz u yoqda? 6 yil bo'ldi. 6 yil? Ancha bo'pti. Men 2 yildan beri Mo'ynoqqa qatnayman. Ba'zida kech borsam, yotib ham qolaveraman. Mo'ynoqliklar o'z og'amdek bo'lib ketgan. Bir paytlar mana shu yerda dengiz shovullab yotardi. Kemalar shimoldan janubga, sharqdan g'arbga tinmay qatnardi. Biz ana shu kemalarga o'tirib,
dengizde naq ortası keçe süzüp borardık. Bu dengizde dünyanın en mazali balıkları bolardı. Balığımızın davrığı hatta Avrupa keçe yetib borgandı. Nurbek ota, dengizge nima bolgan? Nega u hozir yo'q? Bolam. Biz katta gunoh ishib qo'ydik. Orolni suvini o'zimiz ichib qo'ydik. Bobo? Oh. Mama menga dengizga hech qachon qaytmaydi dedi. Bekordan aytib to'shamaman. Dengiz albatta qaytadi. Bu kemalar hali dengizda yana suzib yuradi. Menga ishonaver. Sen ungacha baliq tutishni o'rganib qo'yishing kerak. Otangga o'xshab baliqchi matros bo'lasan. O'zim seni tayyorlayman. Qani, u yoqdan ushlachi. To'rni mana bunday qilib dengizga otasan. Ana. Keyin ikki tomonini bir xil qilib sekin-sekin tortasan. Yoqsa baliqlar bir tomondan tushib ketishi mumkin. To'rda lapanga yotgan baliqlarni ko'rsang, o'zingni sherdek his qilasan. To'ri baliqqa to'la bo'lgan baliqchidan baxtiyorroq odam bo'lmaydi. Qani, ko'tar. Baliqchining baxti uni tashlagan to'rida. Bobo, baliq qani? Hali ko'ramiz. Xijon bor. Xijon bor. Xijon bor. Xijon bor. Qara, yetyapmiz. Qani, xijon bor. Qani? Qop ketding. Men yetdim. Yutdim. Qani? Qani eshagim? Eshagim hamarikidan tez yuguradi. Sizlar qadam sanab yurguninglarcha, men ovulga yetib olaman. Bo'pti, yaxshi qolinglar. Qaytib bekor qilding, Seyit. Endi maman hammaga maqtanib yuradi.
Bir o'zing qo'rqmagin deb qaytdim. Bo'pti, Nurpiya soqsoqol, omon bo'ling. Assalomu alaykum, Doston og'a. Va alaykum assalom. Bobomni nafaqasini olib keldingizmi? Ha. Bobong bilan onangni nafaqasini olib keldim. Aytgancha, onangni doktorga qaratyapsizlarmi? Ha, qaratyapmiz, lekin tuzalmayaptilar. Mo'ynoqliklarga ham og'ir bo'ldi. Orol dengizini suvi qurib, turli kasalliklar ko'payib ketdi. Bobom ham shunday dedilar. Dengizni suvi qaytsa, onam ham tuzalib ketarmidilar. Shifo bersin. Xo'p, mayli. Men ketdim uka. Xayr, omon bo'l. Mayli, xayr. Ha, keldingmi Set? Ha. Ha, yaxshi. To'xta. Kel, ko'tar jo'r bolam. Qani, ko'tardik. Bismillah. Ay, bo'ldi. Sekin qo'y. Bor, eshagini bo'ylab kelgin. Xo'p, bo'ladi. Xo'sh. Chelakni olib qo'yamiz. Qani, kela qo'y bolam. Bobo, bu qanday daraxt? Bu o'rik. Sal o'tib, ko'rasan, meva beradigan daraxtga aylanadi. Ham soyasida o'tirasan, ham mevasini yeysan. Qani, suv quychi. Birinchi bo'lib seni qo'lingdan suv ichsin. Aylantirib quy, shoshmasdan. Ha, yaxshi. Quy. Hammasini quyaver. Ana endi ushlab tur. Xo'p. Ha, barakalla. Ana. Shunday. Yaxshi, qo'y olaver. Bo'ldi. Seyit. Hoy, Seyit. Ha, ona. Bolam, suv olib keldingmi? Ha, olib keldim. Flagangdan bir kosa suv ber. Suv ichkim kelyapti. Hozir. Quduqdagi suv ayniy boshlabdi. Aylanay senden. Shorlanibdi bu suv ham. Beriroq o'tir bolam. Seyit. Ha, ona. Tushimda. Yoshligimdagi chuchuk suvni ko'ribman. Shu suvdan ichib tuzalib ketganmishman. Qani endi o'sha suvdan rohatlanib to'yib ichsam. Yotaver bolam. Yotaver. Bezovta bo'lma. Yaxshimisan? Ota. Obodon aytishiga qaraganda Oqmurod degan tabib chiqibdi. Hamma kasalni davolab oyoqqa turg'izar ekan. Agar o'sha tabibga borsam tuzalib ketarmidim balki. Seyit, yur bola.
ishlarini nima qilasan? Munchoq qilaman. Ma, yaxshi ko'rishingni bilib, atayin onamga munchoq olib keltirdim. Ol, taqmayman, kerak emas. Menga o'zim qilgan munchoqlar ko'proq yoqadi. Tosh bilan munchoqni farqiga bormaydigan ahmoq ekansan. Nima qilding? Hoy, kuching qiz bolaga yetdimi? Senga nima? Xotiningmidi? Ostilingni sug'urib olaman. Dehki. Mana. Hoy, sen. Bolalar, qaraylar, urushyapti. Seni dadamga aytib beraman. Do'kondan nima bo'lsalar bundan keyin. Qo'rlaring. Kaltaga edim ham deb ay. Qizlar gul. Ha? Ol. O'zim yasadim. Buncha chiroyli. Maman yur bola qo ketdi. Rahmat. Arzimaydi. Oy, nima qilyapsizlar? Joyiga qo'yinglar, muttahamlar. Seyit, balki rostdan ham dengiz endi qaytmas. Nurpeyz bobong bizni aldayotgandir. Babam aldamaydilar. Dengiz albatta qaytadi. Chiroyli qo'shiq. Bu qo'shiq dengizga ketayotgan yorini kutayotgan ayol qo'shig'i. Sen ham dengizga olis safarlarga ketganingda qizlar gul shu qo'shiqni aytib seni kutib o'tiradi. Ha. Ha degin. Uylanga kelyaptimi, a? Yo'q, ay bobo. Mendan yashira olmaysan. Ko'zlaring aytib turibdi. Nima g'uzodan kuzatib turibsan? Ayoniga bor. Ha? Bor, ketdim. Qizlar gul,
Bugün juda ochilib ketibsanmi? Nima qilyapsan bu yerda? Yana bir o'zing. Ko'rmayapsanmi? Chig'anoq teryapman. Chig'anoq? Men seni katta bo'lib qoldi deb yursam. Hali ham chig'anoq o'ynar ekansan-da. Uni o'yin uchun terib yurganim yo'q. Unda bularni nima qilasan? Bulardan munchoq yasayman. Shuncha munchoq senga nega kerak? Taqinchoq qilib sotamiz. Bu yerda bundan boshqa nima ham qilardik? Bir narsa qilmasang, kun ko'rish qiyin bo'lib qoldi. To'g'ri aytasan. Men ham o'zimga ish topishim kerak. Ammo ovulda ish yo'q. Agar sen bilan ko'p mana shunaqa chig'anoq tersak, munchoq qilib sotardik. Ikkalamizni chig'anoq taqinchoqlar do'konimiz bo'lardi. Yana men obodon xoladan tikuvchilikni o'rgandim. Oho. Tikuvchilik seximiz ham bo'lardi. Ikkovimiznikimi? Unda zo'r. Yur, ana yerdan teramiz. Uyda bo'lmasa-chi, bobo? Uyda ekan. Mashinasi turibdi. Ey, jonimga tegib ketdilaring ku, ey. Bir aytdim, ikki aytdim, uch aytdim. Qanaqa odamsan sen o'zi, ha? Kechiring, og'a. Ey, kechirim, kerak emas. Bor yo'qol bu yerdan. Xo'p. Ko'rinma ko'zimga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizlar. Assalomu alaykum. Oqsoqol. Va alaykum assalom. Omonmisiz? Yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Keling, og'a. Shu yoningga keluvdik bir yumush bilan. Endi to'g'risini aytsam, og'a, hozir hech iloji yo'q. Borimni shu fermaga sarflab qo'ydim. O'zim qotgan non yeb o'tiribman, og'a. Yana buni ustiga qimmatchilik. Shunaqa deya. Nima ham derdim. Mayli, omadingni bersin. Yur bo'lam. Oqsoqol, oqsoqol, Nurpes og'a. To'xtang. Ayting, qancha kerak? Men sendan pul so'rab kelmagandim. Iye, pul so'rab kelmasangiz, unda nega keldingiz, oqsoqol? Mendan odamlar pul so'rab kelaverib, bezor qo'yishdi. Orol qaytgach hamma qiynalib qoldi. Ichimizda dadilrog'i sen bo'lganingdan keyin so'rashadi-da, odamlarni ko'p ham ayblayverma. Endi yotib yeganga tog'am chidamaydi degan gap bor-ku, og'a. Odamlar ishni yig'ishtirib qo'yib, tilanishga yomon o'rganyapti. Hoy, ish bo'lganida kim ham tilanchilik qilib kun ko'rardi? Hamma balo ish yo'qligidan. Yaxshi, xo'p, nima o'zi? Bir eshitib ko'ray. Ya, ha deysiz sizdan, yo'q deysiz mendan. Ayting, aytsam ayta qolay. Qo'ymasam baribir. Lekin tilanchilik qildi deb o'ylama. Yaxshi, yaxshi. Mana bu nevaram. Qayerga bormaylik, ish topilmayapti. Maktabni bitirganidan beri bekor yuribdi. Bormagan joyi qolmadi. Xullas, bu yoqda onasi. Shunga biron bir yumush yo'qmigan deb seni yoningga kelgandi Elamon. To'xta, to'xta. Sen haligi bizning mamanni sinib toshiding-a? Ha, endi tanidim seni. Isming Seyitmidi? Ha, Seyit. Bo'ldi, tanidim, tanidim. Endi maman o'rtog'ing o'qiyapti. Bu yerlarga prokuror bo'lib keladi. Bilaman, og'a, o'qiyotganimni. Oqsoqol. Shu tanglayingizda holingiz borov. Hozirgina molxona kuraydigan bolani ishdan bo'shatib yubordim. Yo'q. Qada, hech ishni qo'yilatmaydi. Ichgani ichgan. Ey,
Menga qara, molxona tozalaysanmi? Tozalaydi, tozalaydi. Nima ish bo'lsa hammasini qilaveradi. Maosh bersang bo'ldi el qatori. Ish topilganiga shukr qilsin. Ha, bo'pti. Qilgan ishiga qarab beraman. Yaxshi ishlasa yaxshi oylik beraman. Ma'qulmi? Unda bunday qil. Ertaga tong saharda kel. Nima yumush qilishingni o'zim aytaman. Baraka top, tan joning sog' bo'lsin. Sizga og'a yo'q deb bo'ladimi? Siz bizim matros oqsoqolimizsiz axir. Rahmat elamon. Qani bolam yur. Aman bo'lingmi? Boboning so'zi yerda qolmaydi. Assalomu alaykum ota. Va alaykum assalom. Ovqatingiz. Barakalla. Yur, ovqatlanamiz. Ye, qizargul. Yaxshimisan qizargul? Bu yerda nima qilib yuribsan? Dadamga tushlik olib kelgandim. O'zingdan so'rasak. Ishlayapman. Shu yerdami? Ha, shu yerda. Maktabni aloqaga bitirgansan-ku. Molxonada nima qilasan? Ovulimizda boshqa ish yo'q, bilasan-ku. Bobomning nafaqalari yetmayapti. To'g'ri, lekin orzularing bor edi. Ular nima bo'ladi? O'qimishli bo'laman, Mo'ynoqqa qaytadan hayot olib kelaman deganding. Nima voz kechdingmi ulardan? Shunday degandim. Ha. Ammo chun orzularingning hammasi ham uchalavermas ekan. Iloj qancha? Yo'q. Ushaladi. Orzulari ushalishi uchun inson o'zi harakat qilishi kerak. Ozgina pul topaman deb molxonaga urma o'zingni. Qiynalib bo'lsa ham o'qi. Bu seni joying emas. Qizargul. Sen meni tushunishga harakat qil. Men aytadiganimni aytdim. Qizargul, to'xta. Shoshma, to'xtasang-chi. Osh bo'lsin, dada. Seyit! Biyaqa ke. Mana ish haqqing. Ol, barakasini bersin. Rahmat. Oshna. Molni tezagiga botib yuribsanmi? Ha, endi boshqa ish bo'lmagandan keyin ilojim qancha? Senga o'xshab otam bo'lmasa. Mashina o'zingnikimi? Yo, otang yangi oldimi? Meniki. Otam endi katta yigit bo'lib qolding deb oberdi. Qalay? Senga yoqdimi? Men baribir mashinani tushunmayman. O'zingga yoqsa bo'ldi-da.
eng so'nggi markasi. O'tar aylantirib kelaman. Qo'y. Otang bilib qolsa, meni ishdan haydab yuboradi. Sen xavotirlanma. Otamga meni eng yaqin do'stim bu, o'zim olib ketdim deyman. O'tir. Seyit, senga bir gapni aytishim kerak. Shuning uchun bu yerga olib keldim. Men qizlar gulga uylanmoqchiman. Nima? Bilaman, seni ham ko'ngling bor. Lekin o'zing o'yla. Uni qiynab nima qilasan? Unga uylanib nima bera olasan? Moltagini ko'ra buni baxtli qila olmaysan. Maman. Menga qara. Bu gapni bir aytding, yana qaytara ko'rma. Qizlar gulni yonida o'ralashganingni ko'radigan bo'lsam, kim bo'lsang ham ayab o'tirmayman. Keldik og'a. Qo'ng'iroqdan o'tdik. Yana bir soatlik yo'l qoldi. Ancha charchabsiz-a? Bir soatdan ko'proq uxladingiz. Moskvaga tushib, Nukus reysiga o'tirdim. Samolyot to'xtala olmadim. Shunga sal ko'zim ilinibdi. Gul, o'tir. Boray. Qizlar gul, o'tir. O'tirmaysanmi? Yo'q. Ha, nega baqirib turibsan? Ablah. Undan uzoq yur degandim-ku senga. Ishim bo'lmasin. Hay, hay, hay. O'zingni bos. Bo'lma osirma unga. Kishlarga. Biting uylanasan bunga. Nari tur. O'zingni topib yetgan bo'lsa. O'ldirma seni. Yaramas. Ishingni yiqsang, bu nima qilganing? Aslida sen qizlar gulga kasaroningga qarash uchun uylanmoqchisan. Endi vaqtda. Nima deding? Boshqalarga pasxalarga. Erkakmisan? Qani bu yerga? Qizlar gulga shu bugun sochib qo'yaman. Qani yo'lim to'sib ko'rchi. Bugundan boshlab ishlab boshlading. Molxonaga yaqinlashma. Qo'yvoring. Qo'yvoring. Uyalmaysanlarmi? Ikkita ochdim urushgani. Qaytsinlarga. Seyit? İyi. Piyaz? Qayoqqa ketyapsizlar? Qayoqqa ketardik. Bu yerlarni tashlab ketyapmiz. Tashlab ketyapsizlar? Nega? Baxtimizni izlab ketyapmiz. To'g'rirog'i, bu jahannamdan qochyapmiz.
Ağayını, senem biz bilen ket. Bu yerlerde hiç narsa kalmadı. O'zingni nima qilib yuribsan? Moling yo'q edi-yu? Ha endi chi to'qib sotsammi degandim. Chi? Uni kimga sotasan? Shaharda seni chiyini hech kimga keragi yo'q. Bunaqa ishlarni juda ko'pini qildik, Seyit. Ish bermaydi, ishon. Qo'y, avora bo'lma. Agar biz bilan ketadigan bo'lsang, kiyinib chiqquningcha kutib turamiz. Shusiz ham 2 kundan beri o'tiribmiz. Bitta ham mashina yo'q. Yo'q yigitlar. O'zingizlar ketaveringlar. Bobom baribir ruxsat bermaydi. Ruxsat bermaydimish. Xafa bo'lmagin-u, ammo Nurpay esa sal aqldan ozgan. Endi bu yerlarga nafaqat dengiz, odamlar ham kelmaydi. Bo'pti dostum. Omon bo'linglar. Ona? Ha? Tuvakdagi gullar so'lib qolyapti. Hovliga olib chiqib ekaman. Ha, mayli bolam, shunaqa qila qol. Seyit, keyinroq chiqaman. Uy yig'ishtirayotgandim. To'xta qizlargul. Ketmay tur, senga aytadigan gapim bor. Nima gap ekan? Piyoz bilan Daniyar ketdi ovuldan. Ketishdi? Qayoqqa? Chetelga. Yumush izlab. Endi Mo'ynoqda biz tengilardan faqat Maman bilan men qoldik. Ha. Ularga Elamon amakining molxonasidan ish topilmagandir-da? Qo'y endi qizlargul. Ezilgan yuragimni battar ezma. Aytganlaringni o'ylab ko'rdim. Xullas. Men ham ketsammikin deyapman. Qayoqqa? Chet elga. Balki meni ham omadim kelib qolar. To'g'ri qilasan. Mo'ynoqni kelajagi yo'q. Olislarga ket. O'z orzularingga yetsa yet. Demak, ketishimga qarshi emassan. Yo'q. Sen o'rningda bo'lganimda men ham shunday qilgan bo'lardim. Balki men bilan birga ketarsan, qizlargul. Meni yo'rig'im boshqa. Qiz bola bo'lsam, ixtiyorim ota-onamning qo'lida, bilasan-ku. Demak, ayriliqqa rozisan. Roziman. O'qib ma'lumotli bo'l. Dengizchi bo'laman derding. Orzuing ushalsin. Bu yerlardan ketsa yet.
Kızlar gül. Darvoqa. Meni mamanga uzatishyapti. Mamanga? Ketayotganingda menga ayt. Kuzatib qo'yaman. Xo'pmi? Endi bizlarni kechiringlar. Vaziyat shunday bo'lib qoldi. Boshqa ilojimiz qolmadi. Seyit. Hı Seyit. Ha baba. Bir yere gel, otur. Mana bu birinchi marta dengizga chiqqan kuni tushganman. Armiya xizmatidan kelib to'ppa-to'g'ri baliqchilar kemasiga ishga joylashganman. O'sha paytlar kepkani mana shunaqa qish etirib kiyishardi. Mana bu esa Mo'ynoq konserva zavodi. Bu zavodda hayot qaynardi. Bilasam, Mo'ynoq butun ittifoqqa konserva yetkazardi. Urush paytida ham butun frontni konserva bilan ta'minlagan. Hatto Gitler zavodni portlatish uchun qo'poruvchilar jo'natgan. Lekin ularni dengizdan kelayotganda qo'lga tushirishgan. Mana bu suratga momang bilan tanishgan kunimiz tushgandik. Momang zaf sulu ayol edi. Men dengizga ketganimda u qirg'oqda aydinlarni aytib o'tirardi. Unaqangi ovoz hech kimda yo'q edi.
Mana bu otang. U onangga og'iz solganida dengizchi bo'lsanggina qizimga uylanasan deganman. Lekin u paytda dengizning o'zi yo'q edi. Umri qisqa ekan. Bir umr dengizchi bo'lishni orzu qilib o'tib ketdi. Shuning uchun ham seni dengizchi bo'lishingni xohlaganman bolam. U paytda har bir yigit dengizchi bo'lsam derdi. Hozircha hamma prokuror yo tadbirkor bo'lishni istaydi. Shuning uchun ham sen qizlar gulni ko'p ayblama. Hammani ham yaxshi yashagisi keladi bolam. Seyit? Xo'sh. Ko'pga kelgan to'y. Yurak ishdan chiqqan. Foydasi yo'q endi. Sizga sabr tilayman. Doktorga. Nuksga olib borsak-chi? Necha marta olib bordingiz? O'sha gap. Bu yurakni qayta tiklab bo'lmaydi. Ikkalasi ham ishdan chiqqan. Men bunaqa kasallarni har kuni ko'ryapman. Oral bizni, ajalimizni istayapti. Bu yerlerden ya koçup getip, ya olup kutulamız. Doktor. Sizge sabır tileyman. Afsus ki kolumuzdan hiç nasıl kemeydi indi. Opke. Nima qilyapsizlar? To'xta, to'xta. Bu nima qilganlaring? Oqsoqol. Tez joyga olib qo'y. Olib qo'y deyapman. Aralashmang dedim. Kemaga putur ketganlarga yo'l qo'ymayman. Kema bo'lsa nima qildi? Bular kema-ku. Tustagida chirigandan ko'ra bir kunimizga yarasin-da. Olib joyiga qo'y. Kemani talon-taroj qilishlariga yo'l qo'ymayman. Yo'l qo'ymayman. Hamma ishga pul bizning oqsoqol. Qo'ylaringga. Dengiz yana qaytadi, kemalar ham suzib yuradi deb o'ylayotgan bo'lsangiz, adashasiz. Ko'rmaganingizdan foyda yo'q. Bu tovuqqa katak bo'lishdan boshqaga yaramaydi. Taqdirga tan bering. Bo'ldi, og'a, orol yo'q. Kema shunchaki temir tersak xolos. Obor. Bo'ldi, narator, chol. Bo'ldi dedim. Mana senga. Tez joyla mashinaga.
Hey! Yok onların bu yerden! Tez! Baba, durun. Oturun. Ahvalingiz yaxşı mı baba? Yaxşı mən bolam. Yok onların! Baba. Sekin. Seyit. Çakır yaptı kana. Qona. Yaqinroq kel bolam. Qona. Düzgünsiz. Bolam. Sen endi katta yigit bo'lib qolding. Men ketsam. Ko'p siqilma, xo'pmi? Yig'lama, kinam. Qayerga ketmoqchisiz? Otangni yoniga. Otamni yoniga. Otam o'lgan-ku. Ota. Ha, qizim. Ota. Nima deysan? Sizga omonat. Unaqa dema, qizim. Unaqa dema. Seni anavu Oqmurat tabibga olib borishga qo'lim qaltali qilgandi. Endi olib boraman o'sha tabibga. Hali tusalib ketasan. Uyini sotib bo'lsa ham olib boraman. Xudo xolasa, Seyitni to'yini ko'rasan qizim. Ota. Qo'ying o'zimizni aldamaylik. Aslida Oqmurat degan tabibni o'zi yo'q. Buni Mo'ynoqdagi kasallar o'ylab topgan. Ota. Endi menga hech kimsa yordam berolmaydi. Unaqa dema, hali oroq qaytadi. Mo'ynoqqa yana hayot qaytadi, qizim. Ota. O'zingizni aldamang. Meni kunim bitgan. Mendan rozi bo'linglar. Unday gaplarni qo'y qizim. Seyitni sizga topshirdim. Seni eslab uydan chiqdim, balog'a. Asse keldim. Den qiz bo'yinca qala. Kun batsa da tinbay uchar shag'ala. Yar ko'rinmas alislar qarasa. Aydinlar, aydinlar, shalqar aydinlar. Bizdin sayir yarg'a salom aytinglar. Tolqinlar, yarimni olib qaytinglar. Yar ko'rinmas alislarga qarasam. Fil ahirati hasanatan va qina azobannar bi rahmatiki yor arhamar rohimin. Amin. Allohu akbar. Ikbar. Rahmat.
Rahmet, rahmet. Mehmet kuzatıp koy. Hop ağa, hop. Yürüyler. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. Ben de aleyküm. Allah nere odası. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Elrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake nabudu ve iyyake nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezine en'amte aleyküm. Gayrul mağzubi aleyküm ve lezalin. Amin. Allahu Allahu ahad Allahu samad lam yalid ve lam yulad ve lam yekun lahu kufuwan ahad subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel mursalin ve elhamdülillahi rabbil alamin. Amin. O'tganlarimizni Alloh rahmatiga olsin. Bu dunyoda tortgan azoblari, qilgan xato gunohlariga bu dunyoda kafforat bo'lsin. Allohu akbar. Allohning irodasi. Kelganingiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat bo'lsin. Rahmat. Mandalik. Men emas. Otam shunga tegasan deb turib oldi. Agar tegmasang, sendek qizim yo'q dedi. Bilasan, otam mamaning otasining qo'lida ishlaydi. Agar otam yo'q desa, ishidan ayriladi. Otamga ham qiyinligini bilib turibman. Otang ularga sotibdi-da seni. Belki o'zing xo'p degandirsan. Mamaning mashinasi, mol-u davlati. Bas qil. Yetar. Bag'rimni o'rtama. Bo'pti, o'rtamayman. Bor o'sha maman mesh bilan birga bo'l. Meni nomimni ham eslama. Yana ortiqcha qiziqyapti deb o'ylamang-ku. Uyga qaytyapsizmi? Bobom vafot etibdi. Shunga kelyapman. Alloh rahmatiga olsin. Allohu akbar. Nima, ota-onangiz yo'qmi? Ular ham o'tib ketishgan. Bu yerda yolg'iz bobom qolgandi. Mo'ynoqdan ko'pchilik ketib qolgandi. Endi qaytib kelishyapti. Qaytish yapti? Ha? Mo'ynoqqa ahmoq odamgina qaytadi. U yerda yashab bo'larkanmi? Nega unaqa deyapsiz? Men ketayotganimda mo'ynoq vayronaga aylanib bo'lgandi. Undan butunlay umid uzib ketganman. U yerda faqat bobomga o'xshagan, oroldan ko'ngil uzolmagan odamlargina qolgandi. Men uchun mo'ynoq qum ostida qolgan qal'adek. Shuning uchun ham bobomni ma'rakasini o'tkazib oq izimga qaytmoqchiman. Siz ko'p narsadan bexabarga o'xshaysiz. Nima? Internetga kirmaysizmi? Biz oilab okeanda yuramiz. Bo'sh paytimiz esa juda oz. Shuning uchun internet ko'rishga vaqtimiz yo'q. Dengizchiman-da. Orol dengizchilarini ishini davom ettirayotgan ekansiz-da, ha? Ha, bu bobomning orzusi edi. Uni amalga oshirdim.
Nimalar haqida o'ylayapsan? I remember my house. Uyim. Vatanim haqida o'ylayapman. I think about my home. Bir zamonlar bizda ham dengiz bo'lgan. But it Biroq u bizni tark etdi. You said tark etdi deyapsanmi? I never heard. Bunaqasini avval eshitmagan ekanman. Yes, it left. Ha, tark etdi. It is almost gone. U deyarli qurib bo'ldi. The Aral Sea. Aral dengizi haqida eshitmaganmisan? Never. Yo'q, eshitmagan ekanman. But drying up Lekin dengizni qurish odamlar uchun katta fojia? Yes. Ha. Yes, it is a Bu fojia. I miss the sea. Bilasanmi? I have never seen Men o'zim ko'rmagan dengizni sog'inar edim. I am far from Shuning uchun ham my home. Hozir vatanimdan yiroqda. And floating. Birovlarning dengizida suzib yuribman. Where is Aral Sea? Aral dengizi qayerda o'zi? In Central Asia. Markaziy Osiyoda. In Moynoq. Moynoqda. Tushunarli. Ana bu mashinalar karvoni qayoqqa yo'l olgan? Ha, bu kamazlar Orolning qoq markaziga ketishyapti. Orolning markaziga? U yerda nima qiladi? U yerda hozir ish qizg'in, mavjuda. Orolning o'rtasiga saksovul ekishyapti. Tuz ko'tarilishini oldini olish uchun. Boronni Kızlar gül. Kızlar gül. Haliyem kiyinmedin mi? Böyle kal, bul. Bul, oturuyorum ben. Seyit. Seyit. Ket bolam. Bu yerlerden rızk nasibi kotarıldı. Hamma narsa vayron bol yaptı. Dengiz qaytmaydi endi.
Baba. Men roziman. Bu yerlarga boshqa qaytib kelma, bolam. Baba. Ha? Ana, biz tarafki maşine geliyordu. Kani? Kani? Ana, yaşlı Jiguli. Ha, yaşı, yaşı, yaşı. Hazır. Ey, tohta. Tohta, bolam. Tohta, tohta. Bolam, nüksü ket yapsam mı? Ha, ota, nüksü ket. Meni ne varam diyen bir kop ketken? Ha, hop, otursun. Bereket top. Hop. Seyit, gel. Şaka koynarsalar yine. Ha, ana. Mayli, yüreğini versin, bolam. Yakşı bar gel. Gafımını dikkat bilen işit. Yeni arkanı kayıtma. Bir yerden uzara yaşa. Moynağını unut. Meniyem unut. Baktığın uzaklardan ızla bolam. Gelecek yine öyle bolam. Bar, oturak o. Bar. Toktan. Baba. Ben bari bir gün gelip ap getemem sizden. Ket bolam. Ket. Gittik. Eh, Xudoyim ey. Sen ham bu yerlarni tashlab ketyapsanmi? Xafa bo'lma. Sen birinchisi ham, oxirgisi ham emassan. Bu yerlerden hamma kaçıyaptı. Esses. İnim. O inim. Geldik. Kayaka haydi. Kayaka geldik o zaman Celal'a. Moynak'a. Mo'ynoqqa?
Jalol og'a, mazah qilyapsizmi? Qanaqasiga bu yer mo'ynoq bo'lsin. Mo'ynoq deyapman-ku, mo'ynoq. Ana-ana bu yerga yozib qo'yilibdi. Rostini aytsam, mo'ynoqni 2-3 yilda o'zgarib ketganiga ko'pchilik ishonmayapti. Shu yerda tug'ilganmisiz o'zi? Ha. Ko'chingiz nomi qanaqa edi? Baliqchilar ko'chasi. Opa, assalomu alaykum opa. Va alaykum assalom. Baliqchilar ko'chasi qayerdaligini aytib o'ring. Baliqchilar ko'chasimi? To'g'riga yursangiz madaniyat saroyi. Aha. Bu yer rostdan o'ynoq bo'lsa. Ko'chamiz qayerda ekanini ham bilmay qoldim. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim, rahmat. Shu yaqin o'rtada ekan. Hech qisi yo'q, topib olamiz. O'zgarishni sira kutmagandim. Yo'l bo'yi to'g'risi qum ostida qolgan shaharni ko'raman deb o'ylab keldim. Ey inim, bu yerda bo'layotgan ishlarni ko'rib hayron qolasiz. Mo'ynoq avvalgi mo'ynoq emas. Bu yer haqiqiy city bo'lgan. Sizlar borgan joyda rivojlangan shaharni city dermidi? Ha, shunaqa. Shu uymidi o'zi? Ha, shu uy. Ha, bo'ldi unda. Mana jomadoningiz. Bo'lmasa menga javob. 3 kundan keyin kelib o'zim olib ketaman. Yaxshi qoling. Jalol og'a. Xo'p. Qabristonga borib kelsam devdim. Olib borib qo'yasizmi? Pulingizni qo'shib beraman yana. Ziyorat qilgan savob oladi inim. Keragi yo'q pulingizni. Qayerdaligini aytsangiz bo'ldi. Rahmat og'a. Unda narsalaringizni qo'yib sekin chiqavering. Men mashinada kutaman. Xo'p, darrov chiqing. Yaxshi. Qomazim Jalol og'a? Ha, yo'q.
Allah akbar. Seyit, bolam. Künüm bitti çoğu. Yendi deyiniz niyem, seniyem kuru olmasam gerek. Lekin bilgin ki, kızlar gül sevginge hıyanat kılmadı. Seni geleceğini oylayıp, mamange türmüşke çıkışke razı buldu. Bunge, men onu mecbur kıldım. Darvoqa, Elamonning molxonasida seni ishlatishim ham bu yerlardan ko'ngling batamam qolishi uchun edi. Seyit shuni xohlayaptimi? Men xohlayapman qizim. Sen meni to'g'ri tushun, bolam. Men umrimni yashab bo'lgan qara bir cholman. Seyitning hayoti esa hali oldinda. Men Seyitni ham seni ham baxtli bo'lishingni istayman. Ammo Seyit bu yerlarda baxtli bo'la olmaydi qizim. Dengiz qaytadi deb aytgan gaplarimga o'zim ham ishonmay qo'ydim. Sen Seyitning umri bu yerlarda barbod bo'lishini istamaysan, to'g'rimi? Men ham istamayman. Sendan iltimos, Seyitni qo'yib yubor. O'ylimga chanqoq yigit, o'z yo'lida ketsin. U sendan voz kecha olmaydi, bilaman. Lekin sen undan voz kech qizim. Ketaversin. Qara, Seyit ketyapti. Menimcha butunlayga. Endi buni menga qizig'i yo'q. Qizlar gul meniki bo'ldi. Men yutdim. Kelinglar, kelinglar. Vali, assalomu. Marhamat. Marhamat. Assalomu. Assalomu. Kelinglar, xush kelibsizlar. Bola mora bo'lsin. Iloho omin. Bolalarimiz qo'sha qarib vali juvali bo'lsin. Alloh akbar. Qani o'tir, kelinglar, marhamat. Hamma yoshlar baxtli bo'lsin, ha? Bu senga. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Nima qilmayin, seni kelajaging uchun qildim. Meni kechir, Seyit.
Görüşmeyiz mi? Alo. Ha inim. Qachon olib ketay? Jalol og'a. Labay. Men shu yerda qolaman. Nima? Mo'ynoqda. Qachongacha? Butunligiga qolaman. Bilasizlar, ha? Ha. To'rni qanday tashlashni yo'llari bor. Qarmoq tashlaganmisiz sizlar o'zi? Ha, tashlaganmiz ustoz. Yozgi ta'tildadir, ha? Ha, yo'q. Mana u to'r tashlanganida tagida tortiladigan narsasi bor. To'r tashlanganida yoyilgan tarzda tushish kerak. Keyin sekin tortiladi. Yuqori, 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 yaxshilab, yuqorilab. Qaranglar. Mana bunday tashlash kerak. Hoppa! Bolalar, sut ichib olinglar. Bolalar, keldi. Mana ketdik, ketdik. Bo'pti, boringlar, boringlar. Ehtiyot bo'linglar. Sekin, sekin. Talashmanglar, hammaga yetadi. Al, süt iç. Rahmat. Dengiz kaçan kaytadı? Vakti gelip, albatta kaytadı.